Salom, men bir tomchi qahvaman va bugun biz sizning go'zal tanangizga sayohat qilamiz. Men og'iz orqali kirdim va har doim bir xil gapni takrorlaydigan tilga yuzlanaman. Siz haliyam o'sha achchiq va issiqsiz. Lekin siz shundayligingiz yoqadi menga. Biz birozdan keyin davom etamiz. Keyin sizlarga o'chmaydigan bo'yoqlar bilan san'at asarini tushiramiz. To'g'risini aytsam, men oq rangini umuman yoqtirmayman. Mana hazm qilish tizimiga tushdim. Keyin qonga o'taman. Va men bosh miyaga boraman. U yerda Adinazin mumtoz musiqani qo'yib olib, Tolstoyning urush va tinchlik asari bilan miyani zeriktirib o'tirgan bo'ladi. Baxtli bo'lish uchun chinakamiga baxtga ishonish kerak. Obbo, mana uchun bu fojiani o'zginasi. Ey, Adinazin, tezroq bo'l. Ana bu yerda mitoxondriyalarda fosfatlar bir-biri bilan urushib yotibdi. Bor tezroq. Yo'q, xudo, chopdim men. Har doim ish beradi bu xila. Ey, miya, qani chigallarni yozamizmi? Kiyman do'stlarim, adrenalin va dopaminni chaqiraman. Ana endi tanspolni yondiramiz. Qo'ying qara, kofein qani? O'sha har doimgidek ziyofatni qizdirib qo'yib, keyin o'zi ketib qoladi. Bu degani demak, vaqtimiz oz qoldi. Man esa 3 marta sedik qobida sakramasdan keta olmayman. Bu kofe mani aqldan ozdiradi. Ichimni suyuqlikka tezda to'ldiradi-da va tezda bo'shatib ham qo'yadi. Nihoyat meni kunim bitdi. Hammani kayfiyatini ko'tarib qo'yib o'zim pastga tushishim kerak. Men ketaman, lekin ta'sirim hali saqlanib qoladi. Yog'on ichak uchun kichkina sovg'a joylashtirib qo'ydim. Yo xudo, miyajon, bizga hojatxona kerak. Zudlik bilan jigarrang kod nomer 2. Qaytaraman, jigarrang kod nomer 2. Miya? Avvalambor o'zingni ishon, zero sen har narsaga qodirsan. Ulab qoldingmi? Xo'sh, nima ham qilardik? Alvido oppoqina choyshablar.